Biz korrupsiyaga qarshimiz deb nomlangan insholar tanloviga kelgan navbatdagi insho bilan tanishtiramiz. Korrupsiya kecha va bugun. Muallif Muxlisa Jalilova, Samarqand viloyati yuridik kollej o'quvchisi. Har bir narsaning paydo bo'lish tarixi bor deydilar. Korrupsiya ko'lami bo'yicha o'tgan asrda g'arbiy Yevropada Italiya eng oldingi o'rinda turgan. Ayniqsa korrupsiya Italiyaning Sitsiliya va Neapol shaharlarida juda ham rivojlangan ekan. 1992-yilda Italiyada toza qo'llar deb atalgan keng qamrovli tadbir o'tkaziladi. Buning natijasida esa davlat organlari va siyosiy partiyalar rahbarlaridan 20 ming kishi tergov qilinadi. Bu albatta davlatlarning iqtisodiyotiga ma'lum miqdorda zarar yetkazganligi tarixdan ma'lum. Korrupsiyaning eng tarqalgan turlariga poraxo'rlik, firibgarlik va tovlamachilik kiradi. Bu turdagi jinoyatlar iqtisodiyotni tanozzulga yetaklab, davlat boshqaruvini izdan chiqarishi tabiiy. Fuqarolarda davlat boshqaruviga nisbatan ishonchsizlikni uyg'otib, halol yo'l bilan maqsadga erishish kabi orzu-havaslarni yo'qqa chiqaradi. Korrupsiya va poraxo'rlik davlatni ich-ichidan yemiradi. Bugungi kunda oramizda ana shu jinoyatlarga qo'l urgan insonlar yo'q emas. Bunday insonlar har qanday rivojlanayotgan jamiyatning o'sishiga putur yetkazayotganliklari sir emas. Biz mustaqil, demokratik rivojlanayotgan davlatda yashar ekanmiz. Shunday davlatni barpo qilguncha qanchadan qancha ota-bobolarimiz zahmat chekkanligini, kerak bo'lsa jonini fido qilganliklarini bir soniya ham unutmasligimiz kerak. Bu illatga qarshi kurashish har bir jamiyat a'zosi uchun muhim vazifa ekanligini unutmaylik. Buning oqibatlari natijasida davlat parokandalikka yuz tutadi. Inson va uning qadr-qimmati oyoq osti qilinadi. Bunga qarshi kurashish uchun avvalo shaxslarning huquqiy bilimi, ongi, vatanparvarlik hissi, qolaversa ma'naviy merosi, madaniyatini shakllantirish va albatta rivojlantirish lozimdir. Ana shundagina biz o'z maqsadlarimizga, buyuk va baxtli kelajagimizga albatta erishamiz. Ko'rishguncha.